وقت ما يتوقع ماكو أرقين يقلي إيش مية قول نشرب يقلي إيه أيوة لا خاص بوني لما نأتي وزيزا ما البنية مش ده بيعشيز نتوش كيري باش كيري Assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan Kamina har doimgidek Mansurbek va siz yo'llar TV kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz obunachilar, sizlardan shu narsani iltimos qilardim-ki, ushbu videorolikni like tugmachalarini bosib, kengroq tarqatishingizni iltimos qilaman, shu qanaqa odamlar borligini xalq bilib qo'yishi kerak. Ya'ni bu qilayotgan ishi noto'g'riligini ham, ya'ni qilmoqchi bo'lgan ishi ham noto'g'riligini xalq, umuman insonlar shunaqa insonlar bilib olishi kerak. Bu videorolikni to'g'risini aytsam, hozirlarga nomini atab bera olmayman. Lutchi videoni o'zingizlar ko'rib, o'z fikrlaringizni bildirganingizlar yaxshi. Videoni boshlash shu narsani aytib o'taman. Omad to'kas har doimgidek kommentariyada bo'ladi. O'tib olmang deb sinab ko'ringlar. Birinchi registratsiya qilganingizdan so'ng 7000 rubl bonus. Azizlarim, bitta temani ko'taramiz. Hozir bu yerda juda ham ko'p ayollar shu temani ko'tarib kelishyapti. Krik dushi patsientkadan bizaga atalgan krik dushi erkaklar yaxshilab eshitinglar, iltimos. Faqat vanniyi ko'rmasdan ayollarni ham xohishini o'ylaydi. Har doim o'zini xohishini chiqarmasdan baribir ayollarni ham san bo'lsa ham ko'ngliga qarash kerak. Faqat aytmayman-ku orqangga qili o'sha niyat qo'y, nashaga gapladi. Ayollar xohishi bo'lmaydi mana aytdim o'zingizga. Mal bunga ham chidab yashaysiz. Nutush kerak, boshqa kerak. Bilmayman nima xohlayapti bular. Patsient ko'zi hozir yig'lab borib, zo'r o'tirdilar. Uspokoyitelni hozir berdim, o'zlariga kelib zo'rga gapirib beryaptilar. Juda ham ko'p ayollar kelyotgan menga 10 ta ayoldan bir 6-tasi shu muammo bilan menga sizga murojaat qilishyapti. Qizingizni islomiy qizlar. Nechta bolangiz bor? Bitta bola bor. Tug'ishingiz kerak, to'g'rimi? Tug'ish bo'yicha nima deyaptilar xo'jayin? Yo'q, tug'ilgan deydi xolim, lekin chiroymagan narsa qatdan tug'ama, o'ynashim yo'qmi mana boshqa. Qatdan tug'ama. Intim aloqa paytida nima bo'yapti? Shu, anaq kengayib ketgan. Kengayib ketgan dedi. San bilan qoniqmayman, yotib dedi. Bo'lmasa bitta tuqqansiz-a? Ha. Ham diniy ham dunyoviy ta'limdan borlar xo'jayingizlar. Ha. Bitta tuqqansiz. Oila qurganingizga qancha bo'ldi? 13 yil bo'ldi. Yana tug'ish niyatingiz bor. Ha. Qattan tug'aman deb aytasiz, to'g'rimi? Aloqa qanaqa? Yaxshimi? Qatta. Qatta gapirib turing. Ko'chada, uyda. Men ko'chada ana qizim kerak vannada, lekin ko'p vannada ana qilinadi. Shu muammo bilan gaplashib ko'rganmisiz? Shu muammoni ko'tarib ko'rganmisiz? Nima deganlar? Qo'rqmayman bular. Sabab? Kengayib ketgan. Bo'lmasa bitta tuqqansiz. Juda ko'p narsa qolayapti. Sezilardi-ku, baribir bilasiz-ku. Sizga bor, frigidni siyosizda. Prosta juda ko'p narsani xolayapti yeringizda. Juda ham ko'p. Mumkin emas, islomda mumkin emas bo'lgan narsalar ham xolayaptilar, to'g'rimi? Hozir bu yerda ham gaplashganimizda gapirib berdilar. Hozir endi javunchalik narsalarni publikatsiya qila olmaymiz. O'zbekchiligi to'g'ri kelmaydi. Shokdaman. Iltimos, erkaklar, juda ham sizlarni yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Ayollarni ham shunaqa yaxshi ko'rib hurmat qilinglar. Konechno, hammasi emas bu. Bor, guruch kurmaysi bo'lmaydi degandek bor bunaqa. Kelayotgan 10 ta ayoldan 6 tasi shu gapni eshitibman. Nima kerak yana? Mana, intim lazerga keldingiz. İmam-ı Zahabi'nin katta gunohlar kitobida kelgan navbatdagi gunohning nomi bachavozlik deb ataladi. Ayolning orqasiga yaqinlik qilish ham bachavozlik hisoblanib, bu ish Alloh va Rasuli harom qilgan amallardandir. Alloh azza va jalla aytgan: "Xotinlaringiz sizlar uchun ekinzordir. Bas ekinzoringizga xohlagan holatingizda yaqinlashavering." Baqara surasi 223-oyat. Ya'ni xohlasangiz old tarafdan, xohlasangiz orqa tarafdan faqat bir o'ringa, farjga, zero uzroatgoh, urug'lik tashlaydigan o'rin hisoblanadi. Orqa esa najosat o'rnidir. Orqaga yaqinlik qilish nopok, jirkanchli ishdir. Mazkur oyatning nozil bo'lish sababi quyidagichadir. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam zamonlaridagi yahudiylar agar er xotinining oldiga orqa tomonidan yaqinlik qilsa, bola g'ilay bo'ladi deyishar edi. Bu oyat ularning da'volarini inkor qilib tushgan. Xotinlaringiz ziroatgohingizdir. Bas
ziroatgohingizga xohlagan holatingizda yaqinlashavering. Xohlasa yustuban yotib, xohlasa yustuban yotmay. Biroq bu ish bir o'ringa qilinishi lozim. Muslim rivoyati. Bir rivoyatda orqaga va hayz ko'rayotganga yaqinlik qilishdan saqlaninglar deyilgan. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan payg'ambar alayhisalom aytadilar, xotinning orqasiga yaqinlik qilgan kimsa mal'undir, ya'ni la'natlangandir deganlar. Abu Dovud, Nasoiy hamda Ibn Majjar rivoyati. Uqba ibn Amr radhiyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar, ayollarning orqalariga yaqinlik qiladigan kimsalarni Alloh la'natlasin. Tabaroniy rivoyati. Ko'pgina johillar bu gunohni sodir etadilar. Bu ularning bilimi kamligi va ilmni tinglamasliklarining natijasidir. Shu sababli ham Abu Dardo radhiyallohu anhu olim yoki ta'lim oluvchi yoki quloq soluvchi yoxud yaxshi ko'ruvchi bo'l. Beshinchisi bo'lma, aks holda halok bo'lasan deganlar. Bu beshinchi bilmaydigan, ta'lim olmaydigan, tinglamaydigan va amal qiladiganlarni yaxshi ko'rmaydigan kimsadir. Har bir banda barcha gunohi xatolari uchun Allohga tavba qilishi, ilgari bilmasdan qilgan gunohlarini avf etishini Allohdan astoydil so'rashi va qolgan umrining ofiyatli bo'lishini tilashi lozim. Ey Allohim, biz sendan din va dunyoyi oxiratda avf va ofiyat tilaymiz. Albatta sen rahmlilarning rahmliroqidirsan. Al aslu fil ashiyai al ibahatu degan qoida bor. Ya'ni har narsa aslida harom, halol, muboh. Qachonki bir dalil kelsa, o'sha dalil uning haromligiga sobit bo'lsa, keyin uni harom deymiz degan qoida bor, to'ppa-to'g'ri. Lekin ba'zi narsalar bor, ba'zi narsalar. U narsalarda Imom Shofiyining usullariga ko'ra al aslu fi an-nikoh al-harom deyishadi. Ya'ni nikoh masalasi deganda jimo masalalarida. Nikohda ayol bilan erkak munosabatlarida aslida ba'zi narsalar harom deb e'tibor qilinadi. Uning halolligiga dalil kelgandagina uni keyin halol deyiladi. Shu narsani bu qoidalar, usullar bu. Endi bugungi kunda juda ko'p tarqagan savollar bor. U savollardan biri erkak ayol munosabatlaridagi o'sha Yevropa iflos odamlarida tarqagan munosabatlar. Ko'pchilik tushundi. Shunaqangi munosabatlarni so'ragan ko'p. Mashinaqa qilib bir-birini qondirsa bo'ladimi? Mashinaqa qilib uning a'zosini buning falon narsa qilsa bo'ladimi degan savollarni berishgan. U Abdulloh Zufar degani al aslu fil asha al ibaha deb ularga katta eshigini ochib bergan. Bemalol, hech bunga dalil yo'q, bemalol qilaveringlar. Bekorlarni aytibdi. Qanaqasiga bemalol bo'ladi? Qanaqasiga bemalol bo'ladi? Islomda axloq degan tushunchalar bor. U aytayotgan qoidaning ziddi ham bor, mana aytganimiz singari qoidalar bor. Bu tushunchalar bizga islom ummatining ichiga qachon kirib keldi? Yevropadan ta'sirlangandan keyin kirib keldi. Yevropada halol degan tushuncha yo'q, harom degan tushuncha yo'q. Nimani qayerda lazzatni xohlasa qilaveradi u ifloslar. Tushuncha yo'q chunki. Ma'lum bir foizi haromdan tug'ilgan. Dadasini ma'lum tayini yo'q. Ona 20-30 ta odam bilan yuradi, bola bo'lib qoladi, ko'ziga qarab qaysi boyroq bo'lsa, seni bolang deb bo'yniga osiladi. Shu odamlar erkak ayol munosabatlaridagi madaniy, axloqiy normalarga tupurib qo'ygan odamlar ular. O'shalardan ta'sirlangan, o'shalardan ta'sirlanib, ularning o'sha fahsh kinolarini ko'rgan, ularning fahshidan ta'sirlangan, tabiati buzilgan odamlar musulmonlar ichida ham paydo bo'lyapti va ular musulmon ahli ilmlardan so'rashyapti. Ahli ilmlardan so'rashsak-ki, xayr, yaxshi, bu Abdulloh Zufarga o'xshaganlardan so'rashib, yana ham tabiatlarni buzishyapti. Abdulloh Zufar nima deyapti? Bemalol deyapti. Xohlaganinglarni qilaveringlar, xotin sizlarniki deyapti. Endi fatvo kitoblarini qidiraman desangiz, hamma narsaga fatvo topishadi bunaqa odamlar. Bu 100 yil oldin Buxoroda bachchavozlikka fatvo topishgan. Qidirib fahsh odamlar. Axloqi toza, tabiati buzilmagan va islom dini to'g'risida san'atga ega bo'lgan e'tiborli ulamolardan so'rash kerak bunaqa narsalarni.
İyi soraganda menga fatvo top bering deb so'ramaslik kerak. Uni unaqa deb so'ramaslik kerak. Shariatning holatlarini aytish kerak. Bu mavzular juda derin mavzular bo'lganligi uchun, ya'ni bel osti mavzular bo'lgani uchun gapirgan sariz provokatsiyaga moyil bo'lib qolaveradi odam. Ya'ni bundan provokatsiya chiqarishga urinaveradi. Lekin islom axloqiga ko'ra haloldan lazzatlanishlikdan chegarani buzmaslik kerak. Haromga o'tgan sari, haromga yaqinlashgan sari, chegaraga yaqinlashgan sari uning halokati yaqinlashib boradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda har likulli malikin himan deganlar. Har bir podshoni o'zini qo'rqxonasi bo'ladi. Kim shu qo'rqxonaga yaqinlashsa, chegaraga yaqinlashadi. O'zining qo'ylaridan xavotir bo'lish boshlanadi. Qo'rqxonaga chegaraga yaqinlashmaslik kerak deganlar. Bu bir mashhur hadis. O'shanga ko'ra, bunaqa mavzularda islom ummatining axloqini himoya qilishlik uchun nima deyish kerak? Chegaraga yaqinlashtirmaslik kerak. Buni saddu zaroya deydi usul qoidada. Saddu zaroya zararlarning chegarasini to'sish. Chegarani to'sish. Ruxsat bersangiz, ertaga boshqa ishni ham qiladi odamlar. Harom, harish, najas bo'lgan narsani odamlarga yedirishga ham oboradi bular. Kim sizga haq huquq beradi? Kim sizga kafolat beradi? Shu ishga ruxsat berayotgan odam o'sha harom ishda turli xil najosat narsalarni iste'mol qilib qo'ymasligiga kim sizga kafolat beradi? O'ylash kerakmi shu narsani? O'ylash kerakmi? Iflos jirkanch ish bu. O'sha narsaga mubtalo bo'lgan odamlar keyinchalik lazzat topolmay qoladi, haloldan lazzati yo'qoladi. Haromdan ham lazzati yo'qoladi, lekin ishtahosi, intilishi to'xtamaydi. Mana shu Allohning urgani bo'ladi. Halol ayolingiz bilan halol chegarada munosabat qilavering. Fohishalarning ishi u, fohishalarning ishi. Chunki fohishalarda muqobil variant ko'payib ketganligi uchun yana ham ko'proq lazzat qidirishlik bilan haromga kirib ketadi. O'zi harom ishi bu ma'noda ham. Chegara yo'q. Chegara yo'q. O'shaning uchun musulmon birodarlar, o'sha fatvolarning hammasiga chegara qo'yinglar. Ayolingiz bilan bo'ladigan munosabatda halol chegarada turinglar. Turaylik. Hammamizga bu. Fohishaga o'xshagan odamlarning gaplariga chegara qo'yaylik. Bu ikkinchi fiqhiy ma'noda aytib qo'yishim kerak gap edi. Bu mavzuga alohida tayyorgarlik qilib suhbat ham qilmoqchi edim. Biroz noqulay mavzu bu. İslam ahlakı, İslam tabiatı da, İslam ahlakı, İslam tabiatı da bu narsalar yoshlikdan madaniy suratda o'rganiladi. Mana o'rtoqlar ko'rib turganlaringizda video roligimiz xuddi shundan iborat edi. Ko'rib turganlaringizda o'rtoqlar qanaqadir bir ayoli bilan orqaga jinsiy aloqa qilish, to'g'risini aytsam bu juda ham bir nima deydi, palit, ya'ni iflos holat. Ko'pchilikka bu narsani maslahat bermagan bo'lardim, chunki ayol kishini ham bir tarafdan qiynadi, keyin harom qilingan narsani ham to'g'risi bu narsa haqida umuman gapirgim kelmayapti. Bu video rolikni tugatib qo'ya qolamiz. Albatta, kommentariyaga o'tib bu fikrlarni yozib qoldiringlar. Sizlar bilan biz keyingi videomizda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.